So'ng yillarda O'zbekiston Markaziy Osiyoning qoq o'rtasida joylashgan davlat sifatida xalqaro transport koridorlari bo'yicha muhim strategik tashabbuslarni ilgari suryapti. Xususan yakuniga yetib borayotgan haftada Termiz shahrida Belarus, Rossiya, Qozog'iston, O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston multimodal transport koridorini rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi imzolandi. O'zbekistonning tranzit salohiyatini keskin oshira oladigan shu va boshqa loyihalar xususida Transport vazirligi mutaxassisi bilan studiyamizda suhbatlashdik. Aytib o'tganimizdek, biz bugun studiyamizga Transport vazirligi transport va logistikani rivojlantirish muammolarini o'rganish markazi direktori Begzod Xolmatovni taklif etganmiz. Begzod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ma'lumki, O'zbekiston nafaqat o'zi, balki atrofidagi barcha qo'shnilari ham suvga, ya'ni dengizga chiqa olmaydigan dunyodagi kam sonli, aniqroq aytadigan bo'lsak, ikkita davlatdan biri. Bu o'z navbatida bizni katta xalqaro bozorlarga chiqishimizda, tashqi savdolarni faol bir rivojlantirishimizda yaxshigina bir to'siqlarni, muammolarni ham yuzaga keltiradi. Mana shunday bir sharoitda oxirgi yillarda prezident tashabbusi bilan ko'plab yirik xalqaro transport loyihalari ustida ishlanyapti. Bugungi kunda ana shu loyihalar qaysilardan iborat? Demak, bugun asosan shimol, janub, sharq va g'arb yo'nalishidagi transport logistika loyihalari ustida amalga oshirilmoqda. Shimol, janub yo'nalishni oladigan bo'lsak, bu Rossiya davlatidan boshlab Pokiston portlarigacha bog'lovchi O'zbekiston orqali o'tuvchi multimodal transport koridorini misol keltirishimiz mumkin. Bu borada o'tgan yili Toshkentda bo'lib o'tgan transport forum doirasida O'zbekiston, Rossiya va Qozog'iston transport vazirlari memorandum imzolashdi rivojlantirish bo'yicha ushbu koridorni va keyinchalik shu yilda fevral oyida Belarus tomoni ham bu kelishuvga qo'shildi memorandumga va kuni kecha o'tgan haftada Termizda bo'lib o'tgan uchrashuvda tomonlar mazkur koridorni rivojlantirish bo'yicha aniq bir rejalarni oldiga maqsad qo'yishdi va chora-tadbirlar rejasini tasdiqlashdi. Bu albatta o'sha biznes vakillari bilan, uyushmalar, logistika uyushmalari bilan birgalikda uchrashuvlar ham bo'lib o'tdi va uchrashuvlarda ular tomonidan shu mazkur koridorni rivojlantirishdagi takliflar eshitildi, muammolar eshitildi va ushbu muammo va takliflarni ustida ham birgalikda ishlashga kelishib olindi. Bu yangi bozor, nafaqat O'zbekiston uchun, balkim Markaziy Osiyo, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari uchun ham hali ochilmagan o'sha Pokiston, katta million xalqiga ega Hindiston davlatlarini bog'lovchi yangi bir koridor hisoblanadi. Geografik chizgisini shu yerda tushuntirib o'tsak-da, bu shimol janub qaysi davlatdan boshlanadi, qaysi davlatgacha boradi? Bu shu Belarus, Rossiya, Qozog'iston, O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston. Hozircha bu yo'nalishimizda Pokistonning portlariga chiqish maqsad qilingan. Pokistonning portlaridan boshqa mamlakatlarga, Janubiy Osiyo mamlakatlariga ham yuk tashuvlarni rivojlantirish mo'ljallangan. Bu janubdagi aholisi eng ko'p bo'lgan Hindiston, ya'ni dunyoda hozir birinchi o'ringa chiqdi. Pokiston bilan olganimizda 1.5 milliarddan oshiq aholini, ikkita mamlakatni shimoldagi mamlakatlar bilan, ya'ni Rossiya deydi katta imkoniyatga ega hamda keyinchalik Yevropa mamlakatlari bilan ham quruqlikda bog'lash, temir yo'l orqali bog'lashga imkon beradi. Va o'z navbatida bu O'zbekistonning tranzit salohiyatiga katta rivojlanishga turtki beradi. Hozir ushbu loyiha, ya'ni shu Trans-Afg'on transport koridori deb ataladi ushbu loyiha. Temir yo'l bo'yicha, demak, yo'llar qanday bosqichda, avtomobil yo'li bo'yicha qanday bosqichda, shu haqida ham to'xtalsak. Demak, avtomobil yo'li bugungi kunda ishlamoqda. Mana 2021-yil O'zbekiston va Pokiston o'rtasida tranzit va savdo to'g'risida kelishuv imzolangandan so'ng asosan turtki berdi bu koridorni rivojlantirishga. 2022-yilda 2021-yilga nisbatan yuk tashuvlar hajmi 2.5 baravarga oshdi bu koridorda. O'zbekiston va Pokiston o'rtasida yuk tashuvlar hajmi Afg'oniston orqali 23-yilda Afg'oniston tomonida Salang tunneli bor, eng katta tog'li uchastkalardan bittasi. Ana shu uchastkada biz o'zimiz ham borib ko'rdik, ta'mirlash ishlari olib borildi va shu hisobiga yuk tashuvlar hajmi ozgina kamaydi. Lekin 24-yil boshlab bu ta'mirlash ishlari yakunlangandan so'ng yuk tashuvlar hajmi yana o'sishni boshladi.
Endi temir yo'l loyihasiga to'xtaladigan bo'lsak, Termiz, Mozori Sharif, Kobul, Peshovor. Hozir Peshovor emas, Xallachi, ya'ni Peshovordan pastroqdagi Xallachi o'tkazish punktiga to'g'risida muzokaralar olib borilgan, bu kelishilgan yo'nalish. Bu yo'nalish Peshovorga nisbatan birinchi navbatda bu masofani qisqartirishi hamda loyihani moliyaviy nimasini kamaytirish. Kamaytirish maqsadida kelishilgan. Hozirda bu loyihaga boshqa davlatlar Qatar, Birlashgan Arab Amirliklari mana kuni kecha yig'ilishda Rossiya tomoni ham bu loyihani amalga oshirishga o'zini qiziqishini bildirdi va ishtirok etishga tayyorligini ma'lum qildi. Loyihani o'sha hozir har xil variantlari ko'rilyapti. Bu o'sha uch tomonlama, ko'p tomonlama bir konsessiya asosida o'sha biznes vakillarini jalb qilgan holda amalga oshirish mumkin. Har xil yo'llar bor, mana shu yo'llar bo'yicha muzokaralar o'tkaziladi tomonlar bilan. Temir yo'l loyihasi amalga oshganidan so'ng hisob-kitoblar bormi? Xalqaro yuk tashuvlari qancha masofaga, qancha misol uchun vaqtga qisqarishi yoki narxlarga bu qanday ta'sir ko'rsatishi borasida? Bor albatta, hozirgi kunda Pokistonni Yevropa mamlakatlari bilan yuk tashuvlari asosan suv transportidan amalga oshiriladi va u Suets kanal orqali o'tadi. Suets kanali orqali o'tadi. Suets kanalida bugungi o'sha bo'layotgan mojarolar va uni o'tkazish qobiliyati ham o'zi cheklangan. Nafaqat Pokiston yuklari, balki barcha o'sha Osiyo mamlakatlari, Janubiy Osiyo mamlakatlarini, Xitoydan boshlab barcha Yevropa mamlakatlarining yuklari ko'p qismi shu yo'nalishda harakatlanadi. Yuk tashuv hajmlari, iqtisodiyot rivojlanishi albatta bu Suvesh kanalini ham bir o'tkazish qobiliyatiga ta'sir o'tkazmoqda. Mana 2 yil oldin bir holat bo'ldi, bitta kemani tiqilib qolishi holatida qancha bu zararlar ko'rildi. Bu albatta o'sha mamlakatlarga muqobil transport koridorlarini yaratish uchun bir o'ylashga fikr bir nima berdi, turtki berdi, chunki iqtisodiyotda ko'p qismi zarar ko'rdi bu. Biz bog'layotgan mana shu yo'l Suvesh kanaliga nisbatan 2.5 barobarga qisqaroq. Dengizda misol 50-60 kun ketsa, sarflansa, quruqlikda bu yo'nalish orqali yuk tashuvlar 15-20 kun uzog'i bilan amalga oshirilishi mumkin. Temir yo'lda, poyezd. Temir yo'lda bo'lsa. Dunyoda eng hozirgi vaziyatlarda yuk tashib yetkazib berish muddati eng muhim omil hisoblanadi. Qancha tez yuklar yetkazib borilsa, manziliga ko'proq daromad olish manbaida ilinjida ko'pchilik hozir shu suv transportidan quruqlikka o'tkazishni afzal ko'radi. Qimmat, ya'ni o'sha tovarlarni qiymat yuqori qiymatga ega bo'lgan tovarlar ayniqsa quruqlikda tashish afzalroq ko'rishadi. O'zbekiston mana shu ikkita yirik loyihani asosiy tashabbuskori sifatida, ya'ni Transafg'on koridori va Xitoy Qirg'iziston O'zbekiston loyihasi tashabbuskori sifatida qanday manfaat ko'radi? Birinchi navbatda biz o'zimizning eksport import yuk tashuvlarimizni qisqa eng optimal yo'l bilan yuk tashuvlarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. O'sha Afg'oniston orqali Pokistonga deydigan bo'lsak, eng yaqin yo'l bir dengizga chiqish yo'li bo'ladi. Bozorlarimiz ko'payadi. Yangi bozor, ha, eng nimasi muhimi bu yangi bozor bo'lishi. Ikkinchisi, biz ikkita yirik mintaqani bog'laymiz, ya'ni Xitoy bilan Pokiston va Hindistonni temir yo'l tizimi bilan bog'lashimiz, eng qisqa yo'l bilan bog'lashimiz mumkin bo'ladi. Bu degani Rossiya, Xitoy, Hindiston, Pokiston bu mintaqadagi eng o'rtada tutishadigan joy O'zbekiston bo'ladi va O'zbekiston mintaqada bir xabga aylanish imkoniyati paydo bo'ladi yuk tashuvlar, tranzit xabdi. Ya'ni biz ularni yukini tranzit o'tkazishimiz imkoniyatimiz ko'payib, bundan albatta iqtisodiyotimiz ham va qo'shimcha ish o'rinlarini ham yaratish mumkin bo'ladi. Eslatib o'tamiz, bugungi suhbatdoshimiz Transport vazirligi Transport va logistikani rivojlantirish muammolarini o'rganish markazi direktori Begzod Xolmatov bo'ldilar. Begzod aka, sizga ma'lumotlar, suhbatingiz uchun rahmat. Rahmat sizlarga, katta.